Assalomu alaykum. Jeonbuk maxsus o'zini o'zi boshqaruvchi hududi Iksan ta'lim qo'llab-quvvatlash idorasi ko'p madaniyatli oilalar ota-onalariga Koreyaning maktab ta'lim tizimini osonroq tushunish va farzandlarining maktab hayotida faolroq qatnashishlari uchun maktab bilan muloqot qo'llanmasi videosini tayyorladi. Ushbu video Jeonbuk maxsus o'zini o'zi boshqaruvchi hududi ta'lim boshqarmasi tomonidan ishlab chiqilgan 2025 ko'p madaniyatli oila ota-onalari uchun maktab ta'limi qo'llanmasi dan qanday foydalanish va unga qanday murojaat qilish tartibini tushuntirib beradi. 2025 ko'p madaniyatli oila ota-onalari uchun maktab ta'limi qo'llanmasi boshlang'ich maktabdan tortib o'rta maktabgacha bo'lgan Koreya ta'lim tizimi va maktab hayotini sodda va aniq tarzda tushuntirib beruvchi qo'llanmadi. Unda sinf va semestr tizimi, o'quv dasturi, maktab tadbirlari, maktabdan keyingi mashg'ulotlar, maslahat tizimi va ota-onalarning ishtirok etish usullari kabi maktab hayotining asosiy yo'nalishlari haqida to'liq ma'lumot beradi. Bundan tashqari, qo'llanma ingliz, xitoy, vyetnam, tagalog va boshqa tillarga tarjima qilingan bo'lib, har xil ona tiliga ega oilalar ham bemalol tushunishi uchun qulay tarzda tuzilgan. Har bir til uchun tayyorlangan qo'llanmalarni Qkod yoki havola orqali darhol yuklab olish mumkin. Har bir maktab o'zining rasmiy saytida joylangan e'lonlar orqali ta'limga oid muhim ma'lumotlarni taqdim etadi. Koreyscha hujjatlarni o'qish qiyin bo'lgan ota-onalar uchun BISP va smartfonda osongina foydalanish mumkin bo'lgan tarjima funksiyasidan foydalanish usullarini ham ko'rsatib beramiz. Avvalo, Chrome brauzeridan foydalanish usulini ko'rib chiqamiz. Ekranning yuqori o'ng burchagidagi 3 nuqta belgisi orqali sozlamalarga kirib, til bo'limiga o'ting. Ro'yxatning eng pastki qismida joylashgan Google Translate bo'limidan sahifa tarjima qilinadigan tilni tanlang. Shunda maktab saytiga kirganingizda avtomatik tarjima funksiyasidan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Sahifaning bosh joyiga sichqonchaning o'ng tugmasini bossangiz, butun sahifani tarjima qilish funksiyasi paydo bo'ladi. E'lonlar va hujjatlarni ham xuddi shu usulda tarjima qilib ko'rishingiz mumkin. Mashina tarjimasi bo'lgani uchun ba'zi jumlalar noqulay eshitilishi mumkin, ammo mazmunni tushunish uchun yetarlidir. Endi smartfonda Chrome ilovasidan foydalanish usulini ko'ramiz. Yuqori o'ngdagi 3 nuqtani bosib sozlamalar til bo'limiga o'ting va istagan tilni tanlang. Shundan so'ng maktab saytiga kirganda bitagi kabi tarjima funksiyasidan foydalanish mumkin. Bu orqali kerakli ma'lumotlarni istalgan vaqtda qulay tarzda ko'rishingiz mumkin. Agar koreyscha hujjatlarni boshqa tilda ko'rmoqchi va tarjima qilingan matnni ovoz orqali eshitmoqchi bo'lsangiz, Edge brauzeri bundanda qulayroq. Edge brauzerini ochib maktab saytiga kirganingizda sahifaning yuqori qismida tarjima oynasi paydo bo'ladi. Bu yerda tilni tanlasangiz, sahifa darhol tarjima qilinadi. Agar tarjima oynasi ko'rinmasa, manzil satri yonidagi tarjima belgisini bosib tilni qo'lda tanlashingiz mumkin. Edge'ning eng katta afzalligi tarjima qilingan matnni ovozli o'qib beradigan Read Aloud funksiyasidir. Yuqori o'ngdagi 3 nuqtadan Read Aloud ni tanlasangiz, ekrandagi matnni tanlangan tilda ovozli eshitishingiz mumkin. Bu funksiya ayniqsa uzun e'lonlar yoki o'qish qiyin bo'lgan hujjatlar uchun juda foydali. Hatsogar PDF yoki preview hujjatlarida ham Read Aloud ni bosib tarjima qilingan matnni ovozda tinglash mumkin. Một ngày, 2025 11/8 Thứ Bảy, 10 giờ sáng 4 giờ chiều. Tarjima va ovozli o'qish funksiyalarining birgalikda ishlashi Edge'ni Chrome'dan ajratib turuvchi asosiy ustunlikdir. Bu funksiyalar orqali ota-onalar farzandlari olib kelgan xabar va e'lonlarni mustaqil tekshirib, aniq tushunishlari mumkin. Phòng giáo dục tài năng sáng tạo của Văn phòng giáo dục tỉnh tự trị đặc biệt do NPUK. Agar til to'siqlari sababli avval qiyinchilik yoki tashvish bo'lgan bo'lsa, endi texnologiya sizga yordam beradi. Ota-ona bir qadam tashlasa, texnologiya uning keyingi qadamida hamroh bo'ladi. Farzandingizning maktab hayotini kuzatish va birga rivojlanish endi yanada osonroq bo'ladi.
Jeonbuk maxsus og'zini og'zi boshqaruvchi hududi Iksan ta'lim qo'llab-quvvatlash idorasi barcha ota-onalar maktab ta'limida teng ishtirok etishlari uchun bundan keyin ham siz bilan birga bo'ladi.